Mahalla raisidan norozi fuqarolar murojaat qildi bizga. Ular 2 nafar. Mahallamizga yangi rais saylangandan buyon sarsonmiz. U bizga hech qanday yordam bermaydi. Avvalgi mahalla raisimiz ko'rsatgan yordamdan ham mahrum qildi bizni. Yo o'z ishini bajarsin yoki o'rnini bo'shatib qo'ysin deyapti ular. Mahalla raisining fikri boshqacha. Qo'ldan kelgancha yordam beryapmiz ularga. Bu fuqarolar shunchaki boqimanda bo'lib qolgan, dedi rais. 2 xil muammo oldimizda turibdi. Qo'yilayotgan ayblovlar o'rinlimi? Haqiqat kim tomonda? Ochiq qolgan savollarga javob topishga harakat qilamiz. Mahalla raisidan norozimiz mavzusida gaplashamiz bugun. Assalomu alaykum. Bularda ustidan portalga chiqqanman, Toshkentga necha marta kelib ketyapman. Shaxsiy husumatingiz bor, to'g'rimi? Bor. Bu degani qo'pol ma'noda boqimandalik degani. Oldingi mahalla raisingiz bilan til biriktirgan holda eshitdik. Mana shu odamni studiyaga olib chiqib, demak ayblarni aytib tashlash kerak degan tushuncha bormi? Haydatib chiqarib yubordi. Yomg'ir yog'ib turgan kuni. Nimaga biz qoqilgan paytimizda bizni shart itarib chiqib ketishlari kerak? To'xtaysizmi yo'qmi? Yo'q. Toshkentga kelib ko'chama-ko'cha yig'lab yurganimizdan keyin bo'ldi. Yalang oyoqlab qolib yurganimizda bo'ldi. Shu narsa. Подождите, пожалуйста. Shunaqa gapirsangiz, любой odam qayerga borsang bor deb aytadi. Studiyamizga Farg'ona viloyati O'zbekiston tumanidan kelgan murojaatchi Nafosat Farmonovani taklif qilamiz. Marhamat. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Farg'ona viloyatidan keldingiz. Men O'zbekiston tumani Rajabgardi qishlog'ida yashovchi Farmonova Nafosatman. 2005-yil shu qishloqqa kelin bo'lib borganman. Shu yilda mana hozir borganimga 17-18 yil bo'ldi. Shu yillar mobaynida mana 2017-yilda turmush o'rtog'im ichakdan operatsiya bo'lishdi. 1 metr ichakdan olib tashlab, boshqatdan ulashdi. Taqdir ekan, endi ish qilsalar qorinlari ishlayapti. Ish qilgani qiynalishyapti. 1 kun, 2 kun ishlashadi. 3-4 kun mazalar qochib o'zlariga kela olmaydi. Majburman bolalar, oila, bola chaqa degandek ro'zg'or tashvishlaridan ortiq o'zimni o'zim ishga urmoqchi bo'ldim. 2 yil qiynaldim. 2017-yil bo'lishgan bo'lsa, 2018gacha uyda o'tirdim. Iloji yo'q, farzandlarni boqish kerak. Er-xotin ikkimiz ham ishlamaymiz, uy bekasiman va operatsiya bo'lishgan. 2 yil qaynog'amlar yordam berishdi. 4 ta qaynog'am bor, qaynatam bor, oila a'zolarim hammani ko'magi bilan 2020-yilgacha bordim. 2020-yildan turmush o'rtog'imni bir joyda ishlashga, endi qandaydir bir nimada oilamni tebratishga harakat qilaylik deb kelishgan holda ish oqtarib ko'chaga chiqdim. Ish topib bo'lmadi, mahallaga chiqdim, yordam so'rab. Tushunarli, bizga murojaat qilishingizdan maqsad. Sizdan, maqsad. Demak, tadbirkorlik faoliyatingizni yurg'azgan hududni sizdan olib qo'yishgan. Undan oldin mahalla raisi bilan bog'liq vaziyatga bir aniqlik kiritib olsak. Qachon hududingizda mahalla raisi o'zgardi? Mahalla raisi 2020-yilda Hamzali Qurbonov edi. Men o'sha yilda 2 oylik kursda o'qib, qayta kasbga yo'naltirishda, endi biz hech qayta o'qimaganmiz, qayta kasbga yo'naltirishda o'qidimda imtiyozli kreditga taklif qilishdi mahalla raislari, bank xodimlari, hokimiyat. Siz shu kreditni oyingda o'z ish faoliyatingizni boshlang. Biz sizga noldan yordam beramiz deyshti. Agar tikishga mahsulotlaring bo'lmasa, biz sizlarni firmalarga taklif qilamiz, o'sha firmalar mahsulotlardan olib kelib tikasizlar deyshti. Biz ham endi hali oila bilan kelishgan holatda 4 ta o'simiz uyda, hammamiz uy bekasimiz. Endi demak biz ham o'zimiz o'ng'aradigan payt kelibdi. Turmush o'rtog'imiz yoniga kirsak qanday ekan dedikda, kelishdik. Ovsinimni nomiga imtiyozli kredit oldik. Oldikda o'z ish faoliyatimizni boshladik. Bir yil mobaynida ishladik o'sha joyda. Endi noldan bo'lgandan keyin qayta bizga o'sha imtiyozli kreditni berganlar ertasi kunidan yo'qolib qoldi. Bizga ish olib kelib beradiganlar, qo'limizdan ushlab noldan chiqaradiganlar hammasi qochib ketdi. O'sha bank xodimlari ham qochib ketishdi. Faqat syomka paytida hali xo'ja ko'rsinga bor, mashinalar borganmi, yo'qmi, shuni rasmga olasan, qaytasan. Qochib ketsa ham hamma o'zimiz intildik o'shanga qarab, ovsinlar, mahalladan qo'ni-qo'shnilar qo'shildi. 10 kishi, 12 kishiga chiqdik birinchi ochganimiz. Men har doimgidek yana kunlik ish qiladigan bo'lib qoldim. Kunlik ishga chiqaman, madikor ishlab. Ochiqchasiga aytganda qishloqda madikor ishlab, o'sha ishxona uchun materiallar, xom ashyolar olib keldim. O'sha joy o'zingiz uchun bilasizda, biz bilmaymiz o'sha joyni. Mana kredit ajratildi, mahalla yordam berdi. Biron bir bino berdimi yo o'zingizlarning uylarda ochdinglar? Qayerda o'sha joyingiz? Mahallani mafiya binolari bor. Kompleksi ichidagi binodan berishdi foydalanishga. Hamzali Qurbonov tomonidan. O'sha joyda tikuv mashinalarini
o'rnatdinglar, shunaqami? Ha. Ha. Ichkaridan xona berishganda tor qizim bet, senga savdo uchun ham loyiq bo'lish kerak. Sen ish faoliyatingda olib borishingda tikkan narsalaringni xalq ko'rsa, senga ehtiyoj katta bo'ladi deb berishdi. O'sha yo'lda ustidan katta xona berishdi. O'sha xonada ishda faoliyatimizni olib bordik. Haqiqatdan ham ichkarida o'tirib tikishlarimiz, narsalarimiz, mahsulotlarni tikib ilgan narsalarimiz hamma yo'g'imiz ko'rinar edi. Savdo sotiqqa juda ham bir loyiq joy edi haqiqatdan. Keyin bu yangi bo'lishgan Husanboy Yunusov raisimiz bo'lishdi. U raisimiz chiqib ketib, bu rais bilan ham talashib, tortishib ishladik. Shunday bo'lgan holatda ham baba o'sha yerdan urush chiqishni boshladi. Bir marta, ikki marta, uch marta yaxshi gapirdik. Yaxshi gapirishga harakat qildik. Endi qaysar odam ekan deyishdi. Sektor rahbarlari kelishdi, shunaqa qilishyapti. Iloji yo'q endi biz buni ishlamasligimizni dedik. Sizga berilgan binoni yangi mahalla raisi kelib olib qo'ydi va boshqaga foydalanishga berdi, shundaymi? Berdi, ha, berishdi. Boshqalar nima ish qilyapti u yerda? Boshqalar hozir arab tili, rus tili, ingliz tili o'qishadigan kurs ochishgan. Sizga boshqa joy berishdimi? Ha, boshqa joy berishdi. Xo'sh, u yerning Endi u sharoiti joy rais bilan ishlaydigan joyimda yonma-yon ichkari xona. Tikaydigan narsam ham, mahsulotlarim ham hech qayerda ko'rinmaydi. Tashqariga olib chiqib yoyish uchun binoni oldi tarafi. Mafaya deganda bu olib chiqib ayollarning ko'ylagini ilib qo'yadigan, ko'rpa to'shaga olib chiqib qo'yadigan joy emas degan narsadan or qildik. Bir marta, ikki marta u asfaltni u taraflariga, bu taraflariga olib chiqib ildigan, lekin noloyiq o'sha narsaga. Tumanda o'ta chekka hududdamizda. Misol Qo'qondan olib kelishimiz uchun 32 kilometrchami yo'l bosib kiramiz ichkariga. Misol bizga yuk olib kelib berishadi, tovar aytyapman, hozir kunlik ish olib ishlab kelib, o'shanga mahsulot olib kelib tikib ham sotib ko'rdik. Tashqaridan ishlar olib kirib sotib ko'rdik, tikib ko'rdik, tikib olib borib sotib topshirib ko'rdik, qaytarib. Davom etishingizga nima muammo? 1 metr uzoqqa kirib ketganingiz muammomi? Shuni tushunmayman. Yo'q, davom etishimga 1 metr uzoqqa kirganim emas. Men yana o'sha joyda o'zim tutgan paytimda xonadan chiqarib yuborishdi. Xonadan chiqarib sizga boshqa xona berishdi-ku, faqat yo'q. tomondan xona Yo'q, berishdi. shunday osonlikcha berishmadi xonani. Xo'p, berishdimi? Hozir o'sha xonada ishlayapsizmi? Yo'q, u xonada. Ha, yo'q, u xonada ish faoliyatim olib boryapman, qarang. Men u xonada hamma yo'g'imda qilib turgan joyimda tovarlarim, bog'chalar uchun matraslar qildik. Ana o'sha bog'cha, deylik sizga matras uchun buyurtma bergan bog'cha. Siz o'sha xonadan bu xonaga o'tganingiz uchun buyurtmasini olib qo'yaptimi? Zakazlarni vaqtida qilib bera olmadim. Qilib qo'ygan, taklif qo'ygan zakazlarimni mana shu bugun olib chiqib ketasan xonadan deyshti. Xo'jayinim ishtalik kuni rais yomg'ir o'tib olsin, shu yomg'irdan keyin olib chiqib ketaylik, shu mashinalarni ham bo'pti, o'sha majlislar zaliga bo'shatib beramiz xonani dedik. Olib kirib ketgan o'sha saplagan pullarimni hammasini, tovarlarimni olib chiqarib tashlashdi. Asl sababini ayta olasizmi? Nega kelganingizni asl sababini shu. Asl sababi yana meni o'sha nimaga chiqarsin deyapman. Bunday yo'lga ko'rinadigan joyga chiqishim kerak. Hozir bu yerda xonadan xonaga ko'chganingiz emas, bu yerga kelganingiz. Qanaqadir shaxsiy husumatingiz bor, to'g'rimi? Bor, shaxsiy husumatingiz o'sha mahallaning raisiga. Nima o'sha narsa? O'sha narsa meni to'plagan mablag'larimni rasvo qilib yomg'irlarda qolgizdirganligi xolos meni. Undan ham ko'ra o'shanchalik qiynalib undan ham ko'ra tushunishimizcha, katta rahmat. Undan ham ko'ra yaxshiroq bo'lardi eski mahalla raisi qaytsa. Eski mahalla raisi qaytsa haqiqatan yaxshi bo'lardi. Endi buni siz xalqimizda bu saylov orqali qilinadi-ku. Hozir hech kim kafolat bermaydi, demak siz o'sha oldingi mahalla raisingiz bilan til biriktirgan holda eshiting. Til biriktirgan holda hozir amaldagi mahalla raisiga qanaqadir siz husumat bilan ish yurityapsiz. Shunaqa bo'lyapti. Mashinalarni uyga olib kirib, ko'chaga olib chiqish bilan mashinalar sindi, raisni o'zlari toshishdi o'sha narsalarni. Bu xonadan emas, uyimga haydatib chiqarib yubordi. Yomg'ir yog'ib turgan kuni, jala quyib turgan kuni farzandlarim toshidi. Xo'jayinimni ishga chiqargan edim. Chiqib ketib turgan joyimda, hech bola bo'lgan yo'q, men ishlayotgan joyimdan chiqarib, yo'q, ingliz tili, arab tili, o'ris tili o'qitilgan o'quv markazi ochildi. O'quv markazi ochildi. Meni chiqarib yuborishdan oldin, o'sha xonadan chiqib ket, bu yerda bo'shatib qo'y deyishdan oldin men yelanib kirdim raisning oldilariga. Yangi raisning oldilariga kirib, rais iltimos, uyimda qo'yarga joyim yo'q, 2 dona xonada o'tiraman. Bu narsalarni oldim, sotaman deb olmadim, ishlayman, harakat qilaman deb oldim shu narsalarni. Yana bir narsani aytish kerak. Demak, bugun studiyaga mahalla raisi ustidan shikoyat qilib kelgan faqatgina Nafosat Farmonova emas, yana bir fuqaro bor. Ularni ham mahalla raisi ustidan shikoyat qilmoqchi bo'lgan gaplari yetarli. Zilola Xolmatovani taklif qilamiz. Marhamat. Salom, bu mening jamoam. Dilobar, mutaxassisligi psixolog. Bu Tohir, IT yo'nalishini tamomlagan. Dilnavoz, aslida iqtisodchi. Oydin esa farmatsevt. Biz har xilmiz, qiziqishlarimiz ham turlicha, lekin bir maqsad bizni birlashtiradi. Biz insonlarga yordam berishni
Ularning ijtimoiy muammolarini hal qilishda yelkadosh bo'lishni istadik. Kuniga yuzlab murojaatlar bilan ishlash, ularni tinglash, o'z kasbining mutaxassislari bilan yuzlashtirib, masalalarga yechim topish bu bizning malol kelmas vazifamizga aylangan. Bu o'zgardi. Yaxshi tomonga o'zgardi. O'ylam saqlanib qoldi. Rahmat aytmoqchiman. Rahmat. Keyin bu ko'rsatuvdan keyin uy oldim hozir. Bilasizmi, meni ko'proq nima ruhlantiradi? Xalq duosi, ularning mamnun yuzlari, jamiyatning farovon hayoti uchun oz bo'lsa-da hissa qo'shish. Shu sabab yana va yana insonlarga yaqinroq bo'lishga harakat qilamiz. Amurxon Umarov jamoasi esa bu katta oila. Katta oila esa katta natijalarni zabt etishda davom etadi. Bizni kuting yangi mavsum, yangi formatda, yangi qahramonlar bilan. Sizda ham, demak, mahalla fuqarolar yig'ini raisi o'zgargandan keyin, demak, hayotingizda qandaydir muammolar bo'lgan va yordamga muhtoj paytingizda mahalla sizga qo'l cho'zgani yo'q, shundaymi? Marhamat, bir boshdan gapirib bersangiz. Biz xo'jayinim bilan xolamni uyda o'tiramiz. Xo'jayinim xolasini uyda, xolalari kelin qilishgan, buvimlar bor. Bizda yashashga joyimiz yo'q edi. Xolamni uyda o'tiramiz hozir. Keyin men ana subsidiyali uyga dokument tashladim. Tashlaganimda ochiq aytdim, kelganda raisimiz aytishyaptiki, sen to'lagani mablag'ing yo'q. Uyda olmagan deyishyapti. Nimaga mablag'im yo'q? O'sha uyda olsam men ham bolalarim bilan emin-erkin yashab harakat qilaman-ku. O'zlariga tashlab qo'ymayman. Menga yordam bersa bo'ldi edi. Nima dedingiz? Yordam so'radingizmi? Yordam so'raganman, ko'p marta so'rayman. Aha. Bularning ustidan portalga chiqqanman, Toshkentga necha marta kelib ketyapman. Toshkentga kelganimda keyin yordam beramiz deyishdi, yo'q. Keyin bu yoqqa Toshkentga kelganimizda xolam aytishdiki, telefon qilib, o'sha o'tirgan joylaringni deyishdi, sizni o'zlaringni nomlaringga o'tkazdirib beramiz deyishdi. Ha, bo'pti dedim. Kadastr qildirib beraman deb raisimiz chaqirib olishdi, hali kadastr bo'lgani yo'q. Xo'jayinimning mazalari yo'q. O'zim kunli ishda ishlayman. Qizim o'tgan yil avariya bo'lgan, Damas'daga kirib ketgan. Qizimga topaman o'kildoriga pul, xo'jayinimga topaman o'kildoriga pul. Bitta o'zim ishlayman. Mahalla sizga uy joyida yordam bergani yo'q. Yo'q. Mana shu bo'lib o'tgan saylovda raisga ovoz berish jarayonida har bitta mahalladan mahalla aktivlari, ko'cha boshlari hamda siridan vakillar saylagan. O'sha vakillar saylashganga qatnashganmisizlar yoki raisni saylayotganda qatnashgan? Yo'q. O'zlari qilishgan, bizni aytishmagan. Mana bu yerda ochiqchasi gaplashiladi va ishonamanki sizlar haqiqatni aytasiz. Agarda eski rais qaytsa, sizlarga qanday yordamlar ko'rsatishi mumkin? Sizlarni ochiqroq qilib aytganda qanday manfaatingiz bor? Endi eski raisimizning manfaati, misol oddiy ayollar paxtaga boramizmi, bir tirikchilik uchun bir joyga ishga chiqamizmi? Hamma vaqt chiqib ertalabda yo'q. Biz o'rnimizdan turib dalaga ketadigan paytimizda ham shunday chiqib rag'barlantirib ketardilar-da. Tushunarli, eski rais shunchaki sizlar bilan ayrim masalalarda hisoblashgan, hozirginisi maslahatlashayotgani yo'q. Mani bitta savolim bor bularga, sizga. Eski rais sizga ham yordam berganmi? Siz ham ular qaytishini tarafdorimisiz? To'g'risini aytsam, eski raisimizga meni ishim tushmagan. Eski raisimizga. Siz ham ular qaytishini tarafdorisiz, to'g'rimi? Yo'q, endi menga qaytsa yaxshi bo'ladi-yu, bu raisimiz ham ishlasa yaxshi bo'ladi. Nimaga desangiz, bu raisimizga ham dardimizni aytib, nima qilganimizda raisimiz to'g'ri tushunishlari kerak-da. Bizni qo'llash kerak. Masalan, biz yordam so'rab chiqdikmi, o'zlarining muammolarini aytishadi. Biz haliga xuddi o'rtoq sifatimizda. Hozir bor-ku, raisiylar haqida ikkalaylar faqat fikr bildiryapsizlar-da. Aholi ko'p o'tdi. Boshqa aholining fikrini bilmaymiz, misol uchun qanaqa. Sizda ham sababingiz bor, o'sha yangi raisni olib tashlashga. Sizni ham balki qolganlarga yordam berayotgandir, balki qolganlarning ko'nglini olayotgandir. Men misol necha marotaba chiqdim. Rais, iltimos, uyimda yotarga joy qolmadi. Mashinalar kirgizib yubordingiz. Bolalar mashinani tagida yotibdi. Uy yo'q, najot yo'q, yomg'ir o'tyapti mashinani ustidan. Bir dona bo'sh xona bering, iltimos. Shu mashinani tiqib qo'yay o'sha joyga. Pul kuydirib olganman kreditini, to'layman o'sha narsani. O'shani tiqib qo'ysam, erta bahordan chiqib turib, sal yozda qimmatroq ketar ekan. Shu narsani sotsam pul bo'ladi. Ungacha men uyimda o'tirib chiqmayman ishxonangizga. O'sha narsani tikmayman ham. Qilaman, pul qilaman desam, yo'q deyishdi. Tok-shouga kelishdan avval qayerlarga murojaat qildingiz? Ularning javobi qanday bo'ldi? Tuman hokimligiga bordik. Oila Toshkentga keldik. Toshkentga kelishimizdan bir kun oldin rais oldilariga chiqdim. O'sha haqiqatan bolalarga yotarga joy qolmadi. O'zim ham kechasi, ham kunduzi ishlaganim uchun
Sog'ligimni yo'qotib qo'ydim. 5 oy kechasi kunduz ishladim. Sog'ligimni yo'qotib uyda qolib, jitcha iltimos rais shuna bo'lib qoldi-yu, 1 oyga qo'llab turing. Mashinalar kirgizib yuborgansiz, ish qilmadim, kredit to'la olmadim. Shuning uchun dedim, mashinalarni tiqib qo'ydi dedim, menga jitcha yordam berib turing. Hech yo'q, may oyidan ishlar boshlanadi, yollanma ishlar boshlanadi. Chiqib ketaman deb oldilariga chiqsam, qo'lingdan kelganini qilmaysanmi? Xohlagan joyingga bor. so'raydingiz? Nima yordam? Pul so'raydingizmi? Kreditimni 1 oyni to'lab turdi deysizmi? Nima dedingiz? Shuni gapiring. Oila uchun bolalarimga yeyishga Xo'p, najot nima? qilmagandan Xo'p, oziq pulmi? ovqat berib turing dedim. Oziq Ular ovqat yo'q tarafda dedilar, shunaqami? Yo'q deyishdi. Keyin mayli dedim, oziq Undan ovqat oldin bermang. siz xona so'rang. Aytdimki, xona bering bo'lmasam, bolalar yota olmayapti. Joy yo'q, mashinalar tayida dedim. Desam, xohlagan joyingga, istalgan joyingga bor. Men sening uchun hech qanaqa xona bermayman deydi. man tushunmadim shunaqa qiynalib qolganda mahalla oqsoqollari doim yordamga o'tish kerakmi man tushunmayman uy desangiz uy bersa subsidiya desa uni bersa sizga tikuv mashinasiga xona bersa qiynalib qoldim mabodo mahalla faqat sizlar bilan shug'ullanish kerak emas demoqchisiz ko'chib chiqib o'sha yerda yashab qo'ya qo'yinglar demoqchisiz bunday hech yo'q unaqa demoqchi emasman qarang biz unaqa gapirmadim ko'kka ko'tarilgan paytimizda ko'kka ko'tarilgan paytimizda syomka paytlari qaytlargadir tinchitish uchun bizni yonimizga kelib olishadi-ku oddimiga rasm qilib kelishadi-ku nimaga biz qoqilgan paytimizda bizni shart itarib chiqib ketishlari kerak manga qarang mahallada qancha odam yashaydi yo'q qancha odam emas qarang qancha odamdan sizni dardingiz bilan yashamaydi rais yo'q dardim bilan emas mahallamizda rassa bo'lsa bir 10 tadir 15 tadir 20 tadir boringani ehtiyojmandi yo boshqasi o'shani bir haftada bir oyda 2 oyda bittasini tinchitgan taqdirda ham bir yilda nechta odam tinchiydi to'xtab turing bu sizni fikringiz senim bu sizni fikringiz sizga yordam qo'lini cho'zibdilar har doim ham sizlarga yemish unga bunga sizni hamma ehtiyojingiz yo'q bularning ehtiyojlarini qondirib bo'lmaydi menga yordam qo'lini cho'zganlari yo'q o'shangacha lekin boru meni ham fikrim shunaqa siz bilan shug'ullangan bo'lsa ham qarang hammaga gap topib beryapsizda sizni menimcha qoniqtirmagan bu narsa hamma bilan tengma teng bahslashyapsiz tan olish kerak bu yerda ochiqchasiga oldingi mana yuqoridagi fikrlardan tushundikki oldingi mahalla fuqarolar yig'ini raisidan manfaatimiz bor ular qaytsinlar degan ochiqcha hozirgi amaldagi raisga qarshi demak fikrlar ketyapti qaytsin emas qaytishmasa ham bu raisimiz ham yuragidan ishlab bersin xalqi fikri balkim boshqachadir bu rais haqida balkim boshqa qo'ningiz bor qo'shningiz bor opa singlilaringiz jigarlaringiz bor agarda ruxsat bersangiz ana shu mahalla fuqarolar yig'ini raisi demak Farg'ona viloyati Rajabgardi mahalla fuqarolar yig'ini raisi Hasanboy Yunusovni studiyamizga taklif qilamiz. Nima uchun? Demak, ayollar ularning bugungi faoliyatidan norozi. Qaysi ishlarda demak kam kostlarga yo'l qo'ydilar va buni ular tan oladilarmi yo'qmi degan savolga javob olish uchun studiyaga chaqiramiz. Marhamat. Bu ayollar nima uchun eski rais qaytsin deyishyapti? Odamlarga hech kim yoqmaydi. Nima bo'ldi o'zi? Juda ko'p janjallar bu bir-birini urib odamlar pichoq tiqib mana shu darajaga yetgan. O'sha kreditni to'la olmagandan keyin o'sha olingan mashinalarni sotishga to'g'ri keldi. Oddiy fuqaro bo'lib, oddiy qiynalgan ayol bo'lib tushuntira olmayapman men sizga. Hali har bitta telekanal, hali portal, hali prokuratura juda ko'p joylarga chiqadi. Sizda alamzadalik bor. Bu narsa osonlikcha bo'lmadi-da. Mana shu gapirishingiz bor, mana erkak kishini hurmat qilmayapsiz, o'zingizdan kattani hurmat qilmayapsiz. To'xtamasdan gapiryapsiz. Menimcha siz tilmosh bo'lib ishlashingiz kerak-ku. Demak, Farg'ona viloyatidan keldingiz. Rajabgardi mahalla fuqarolar yig'ini raisi sifatida. Demak, necha yildan beri faoliyat yuritasiz? 1,5 yildan buyon. Nima uchun oldingi rais mana shu ayollarni ko'nglini ola olibdi-yu, bular demak talablari bo'yicha hamma ish bo'libdi-yu, ammo siz bunga yo'l qo'ymadingizmi yoki istamadingizmi yoki bular ortiqcha talab qo'yishdimi? Nima bo'ldi o'zi? Meni mahallaga rais bo'lishga ko'p marta taklif qilishgan. Men 2006-yilda ichki ishlar nafaqaga chiqqanman, lekin mahalla shu o'ta og'ir kasb. Shuncha xohlamaganman. Buni ko'pchilik biladi. Endi mahalla raisi 2,5 yil muddatga o'shanda saylanayotgan bo'lsa, oldingi raisimizni sog'ligi ko'tarmadi, muddatidan oldin mahalla raisidan ketdi. Endi nomzodlikka o'shanda nomzodlarni qo'yildi. 80% ovoz bilan mahalla raisiga saylandi. Endi o'shanda bu tikuvchi qizimizni mahallani o'sha raisni saylanayotgan paytda men komissiya raisi bo'lganman. Mahallani
saylov o'tkazadigan yo odamlar yig'in o'tkazadigan joyi yo'q edi. Bitta xonani o'rtasini ochib zal qilganmizda o'sha yerda shu saylov masalasi o'tgan edi. Dastlabki shu Hamzani saylash davri. Keyin shu bilan saylov bo'lgan. Bu xonada endi bu Hamzali bu tikuvchi qizimizni olib kirgan. Bu yoq o'zini hozir gapirib o'tayotganda Ovsinlar nomiga imtiyozli kredit olingan 30 million. O'shanga tikuv mashinani olib kelib o'rnatishgan. Endi xonani kvadrati katta joy. Ma'lum bir qismiga, 3dan 1 qismiga shu 4 ta mashina turgan bo'lsa, tikuv jarayonini olib borishga harakat qilgan bu ayol. Lekin ko'p harakat qildi-yu, menimcha bunga ham ancha tajriba kerakdir va bilim kerakdir. Qolaversa mablag' kerak o'sha narsani yurgizgani, unga mijozlari topish kerak. Qolaversa o'shanga o'ta o'zi ishini ustasi bo'lgan tikuvchilar kerak. Harakat qilindi-yu, o'sha narsa yurgizilmadi uncha. Endi eplolmadi desam, juda qo'pol bo'ladi, chunki harakatchan ayol. Buni orasida o'sha imtiyozli kreditlarni endi asli bu kredit boshqa nimani nomiga olingan, bu yoqda Ovsin nomiga bari ish yurityapti. O'sha kreditni to'la olmagandan keyin o'sha olingan mashinalarni sotishga to'g'ri keldi. Bittasini sotib, o'sha krediti yopildi. Nima uchun yopildi? Chunki pribul yo'q. Uni kirish yo'q. Keyin subsidiya asosida davlat tomonidan yana mashina berildi, o'rnatildi, yana shu ishni yurgizishga harakat qilindi. Endi xonaga keladigan bo'lsak, endi majlisda zali yo'q. Endi men majlis o'tkazadigan bo'lsam, maktabni kulib maktabga kiraman. Har safar menga imkoniyat bo'lavermaydi. Endi maktabda ham zali, majlislar zali koridorlarga ulangan bo'lgancha doim shovqin bo'ladi. Kerakli vaqtda menda odamlar yig'adigan paytda menda xona bo'lmaydi. O'shaning uchun xonani bo'shatishni ba'da men oldin, endi bizning o'zimizning qonun qoidamiz bor. O'shanga asosan kengash chaqirib turib, 2 oy oldin ogohlantirib, qaror chiqarib 2 oy ichida xonani bo'shatib qo'yishingiz mumkin deb ba'da ogohlantirganman. Lekin o'sha bu hamma narsa hujjatlashtirilgan bo'ladi, ko'rilgan. Men qaysi tomondan, endi mablag' tomonidan yordam berish mumkin, g'olib menga yordam bermaydi deb aytishyapti bu. Shu 2 oy muddat o'tgandan keyin bu narsa 2021-yil dekabr oyida bo'lgan bo'lsa, aprel oyida keyin bularni o'sha xonasidan chiqishga men aytdim. Juda u darajada hozir bir endi ta'riflashyapti-yu, har xil nimalar-yu. Endi chiqishdan oldin albatta xonada bularga biz hech qanday shart qo'yganimiz yo'q. Men kelgandan keyin yo bo'lmasam xonaga arenda vaqt to'lagan yo 1 yil mobaynida xonadan shunday xolisona foydalanilgandan keyin boshqa joylarni taklif qildik. O'sha yonimizda bizni balansda turgan choyxona bor edi. Choyxonaga bularni xo'jayini qo'ymadi, sentr joy. Vaqt sentrdan keyin menga joy kerak, chunki narsalarni reklama qilishim kerak. Endi reklama qiladigan narsani o'zi yo'q, tikilgan narsani o'zi yo'q edi. Men sizdan xona iltimos qildim, iltimos rais. Men ishlamasaman mayli, shu bitta bo'sh xonangizga mashinalar tiqib turay dedimmi? Siz xonaga taklif qildim. Sizga taklif qilgan xonalar 2 xonali xona, lekin siz uni ichkaridan meni tikadigan narsamni reklama qiladigan joy bo'lish kerak deyapsiz. Yo'q, siz uninga emas, unga to'xtamang. Siz dahmadan joy berishingizdan to'xtang. Meni xonadan chiqarib yuborgan kuningizdan dahmadan joy berishingizdan. Yo'q bo'ldi. Men sizdan Selsovetda turgan, ichida turgan bitta bo'sh xonaga iltimos shular tiqib turay dedimmi? Sizga 2 oy oldin ogohlantirib, 2 oy oldin men 3 ta joyda taklif qildim. 3 ta joyda sizga taklif qilyapman. Siz 3 ta joyda ham, uchalasi ham отказ qilyapsiz. Hop, mahalla raisiga bitta savol bor edi. Assalomu alaykum, aka, xush kelibsiz. Bular ishlagan davrlarda ishlatilgan svet, kommunal uslugi uchun kim mahallani hisobidan ketgan? O'zimning nomimda alohida uchuvchilarim bor. Yo'q, счётda o'zlari счёtchik bor edi. Men yana da'vo bu qilyapsiz. narsa osonlikcha bo'lmadi-da. Xo'p, bo'ptimi? Oxir oqibat shu bo'ptimi? O'sha qiyinchilik bilan bo'lsa ham siz shu narsaga erishibsiz. Yo'q, Toshkentga kelib ko'chama-ko'cha yig'lab yurganimizdan keyin bo'ldi. Yalang oyoqlab qolib yurganimizda bo'ldi. Молодец, shunaqa qilganingizdan keyin bo'pti. Juda qiynalibsiz. Bo'pti-ku hozir, to'g'rimi? Yo'q, o'sha narsani rais tushunib vijdonan ishlashi mumkin ekan-ku deyapman mana. Sizda alamzadalik bor. Mana shu odamni studiyaga olib chiqib, demak, ayblarni aytib tashlash kerak degan tushuncha bormi? Qanaqa? Nafosat opa, hozir bitta narsa. O'sha xonani qaytarib bersa, shu odam to'g'ri ish qilgan bo'ladimi? Yo'q, menga u xona kerak emas endi. Xo'p, qarang, ikkinchisi, shu rais bo'shab o'rniga o'sha eskisi emas, boshqa yangisi kelsa ham to'g'ri bo'ladimi siz fikringizcha? Yo'q, fikrim unaqa emas. Mayli, shu rais ishlasin. Noto'g'ri emas, to'g'ri ishlasin. Xalq bilan vijdonan. Hurmatli ekspertlar, men agar to'g'ri tushungan bo'lsam, bitta holat bo'lyapti. Nima uchun mana ozgina nima ham bo'lib, uzr gapingizni bo'lib qo'ygan bo'lsam, shunaqa gap bo'lyaptiki, mana bo'pti-ku, hal bo'ldi-ku, hozir muammo yo'q degan tushuncha bor, lekin maqsad tegi boshqa narsa. Nimaga muammo joyida o'z vaqtida emas, toki
urinni respublika ko'tarilib aylanib keyin chiqish hal kerak. bo'lishi kerak degan ma'noda gapiryaptilar-da bular. Raisni tebranmas deb aytmoqda. Qaysidir ma'noda shu. Nimaga mayli men-ku shu darajaga chiqdim, lekin menga o'xshagan yana qancha tadbirkorlar bor, qancha kam ta'minlanganlar bor. Qancha menga o'xshab kam ta'minlangan ayollar ko'chalarda daftarni ko'tarib imtiyozni o'qityapti o'sha ayollarni. Ular ham ertaga o'xshab menga o'xshab kuymasin ko'chama-ko'cha. Birov imtiyozni kredit olaman desa, "Oma uka, meni ahvolimni ko'r. Olgan kreditimda ko'chada madikor ishlayman. Senga bir seni qo'llaydigan odam bo'lsin. Mahalla raisi, mahalladan ortsa hokimiyat, hokim yordamchisi, ayollar mutaxassis ishlasin, olsan kim bo'ldi?" Maqsadingiz bizga tushunarli qaysidir ma'noda. Nimaga tepsa tebranmas, shu darajaga chiqqandan keyin shunaqa bo'ldi, men yana shu narsani ko'rsatmoqchiman. Xo'p, nimaga erishmoqchisiz? Mayli ko'rsat. Mayli xalq bildi, biz ham bildik. Shu narsani tushunyapmiz. Hozirgi kunda nima qilsak to'g'ri bo'ladi? Mana bu yerda yig'ilishimizdan maqsad nima demoqchi Amirxon? Rais yurakdan ishlatsin. Har bir chiqadigan ayolni, erkakni shug'ullana olsin, oilaviy sharoitini o'rgana olsin. Hammani oldida, mana sizlarni oldinglarda bo'ldi. Qaysidir ma'noda men o'zimni o'tgan xatolarimni, qaysidir joylarini tushundim, e'tiborsizlarimni. Kelishib, hamma mahalladagi bilan kelishib hamkorlikda ishlaymiz, kamkurslarni birgalikda hal qilamiz joyida. Respublika miqyosida ko'tarilmaydi muammolar, yarashib tinchgina ishlab ketasizlarmi? O'sha hozirgi bergan joyda ishlayverasizmi? Bo'ldimi? Muammo yo'qmi? Shumi? Bugungi vaziyat bo'yicha yana bir inson bor. O'z munosabatini bildirmoqchi bo'lgan mahalla oqsoqoli Qosimjon Saidaliyevni studiyaga taklif qilamiz. Hozirgi demak kelishuvlarni, munozaralarga u inson ham demak guvoh bo'lish kerak. Qosimjon Saidaliyev, marhamat studiyaga. Yurak egalari, siz bilgan, siz eshitgan o'sha mashhur tok-shou Amirxon Umarov bilan yangi mavsum. Oqsoqol sifatida bugungi vaziyat mana shu yergacha yetib kelmasligi uchun nimalar qildingiz? Endi bularda ishga kelsak, men o'sha yurtda juda uzoq yil Birkada boshliq ishlaganman bog'dorchilikda. 5 yil mahalla fuqarolar yig'ini raisi bo'lganman, agar bo'lmagan ko'p ishlar ishlaganman. O'sha yerda xalqini mendan ortiq biladigan odam yo'q. Xonadon. Bularda kelib chiqqan janjali oldin Qurbonov Hamzali degan bir ukamiz mahalla fuqarolar yig'ini raisi edi. O'z xohishlari bilan 2 yil ishlaganda 3 yilda tugash kerak edi saylov muddati. Endi menga javob berasizlar. Biz kengash raisi a'zolarimiz. Menga javob bersangiz sog'lig'im ham ko'tarmayapti-yu, boshqa yoqqa ishga ham taklif qilyapti, o'tib ketaman dedi. Saylovgacha ishlab tur dedim, men oqsoqol sifatida. Yo'q dedi, men dedi, bo'lmaydi, ishlamayman dedi. Shu arafasida baqa joy kerak bo'lib kelgan ekan. Hamzali bitta bir joydan joy bersam, kichkina xonani ko'rsatyapti ekan, to'xta dedim. Bu qizimizning mana endi tadbirkor bo'lib ish boshlayapti ekan. Mana o zal bekor turibdi, zalni berib qo'yaylik dedim. Shu yerda ish yurib tursin, o'ziga ham aytdim. 1-2 oy mana shu yerda ishlab turasiz, joy topib chiqib ketasiz. Bu yerda saylov o'tkazgani, xonalar yo'q bo'lib ketdi. Majlis o'tkazgani, joy yo'q. Bu yerda o'sha yana zal qilib, o'z holatiga keltirib qo'yamiz dedim. Shu bilan ishlab yurishdi, ish yurdimi, yurmadimi ish qilib, joy yurib ham ketmadi ish. Buni o'rtasida keyin lekin vaqt berib, 1-2 oy muddatda bir joy toping deb ko'p joylarni ko'rsatdi. Fakat yoqmadi, bormadi. Endi o'sha zal haqiqatan ham kerak. Fermerlarni yig'ilish o'tkazadi, mahallani yig'ilish o'tkazadi. Bundan tashqari mana saylov bo'lib turibdi. Mahalla raisligiga yoki bo'lmasa prezident saylovlar, deputatlar saylovi. Bizda joy yo'q, maktabga kiramiz.
o'sha joy qo'ymasa bo'lmas edi. Tushunarli. Hozirgina eshitdik, eski joy ham kerak endi- emas ekan. Hozir yangi joyda yaxshi xonim topib ishlayotganliklarini bizga ma'lum qildilar. Mahalla raisidan mana shu ikki ayol norozi bo'lib keldi. Bular o'zi 3 kishi edi, bir kishi kela olmabdi. Mendagi ma'lumotlarga ko'ra, mahalla raisi sidqi dildan, yurakdan, qalbdan ishlasin degan fikrlar bo'ldi. Mahalla raisi 5 balli ishgal necha baho qo'yasiz faoliyatlariga? Endi faoliyatiga mana hozir qilgan ishlarini aytsak, o'zlaring baho beraverasizlar. Bizda so'q soyidan suv olib ichamiz. So'q soyiga moyda oxirida iyunda suv keladi. Unga davr suv talashadi. Juda ko'p janjallar bo'lib, bir-birini urib odamlar pichoq tiqib mana shu darajaga yetgan. Rais bo'lgandan shu narsalarni hammasini qo'lga oldi. Suvni tartibga soldi. Har bitta qishloqqa, shu 4 ta qishloq bo'lsa, 4 ta qishloqqa navbati bilan suv berib yo'lga solib qo'ydi. Bilimi bor, shunga aql idroki yetadigan shunaqa odam. O'sha rais topolmaganimizdan keyin men uka dedim, oldin ham sizni taklif qilganmiz, qilmagansiz. Shu yurt uchun bir fidoyi bo'lib ishlang deganimdan keyin lekin mayli deyishdi. Endi u ketib qolgan hokimiyatga olib bordim bag'di. Olib borib o'sha yerda keyin hokimning o'rinbosarlariga bu yigitimiz yaxshi yigit, mana ichki ishlarda ishlagan, pensiyaga chiqqan, hozir ishlamay turibdi. Shuni kengash hozir saylov davri kelmadi. Kengash a'zolarining ishtirokida 1 yilga qolyapti, 1 yil muddatga saylov davriga to'g'ri ishlab tursin desam, ular aytdiki, bo'laveradi bu gap ham. Bu ustabda bor narsa yo'q dedi. Siz dedi borib yig'ilish o'tkazing dedi. Yana bir ikkita nomzod toping dedi. Yig'ilish o'tkazib saylov nimasida qo'yasizlar. Hali vaqti kelmagan bo'lsa ham dedi. Shu bilan xalqni yig'dik, yana bir ikkita vakilni qo'ydik. Bag'da nomzodi o'tib ketdi. Xalq saylavordi. Bularga 80% ovoz bo'libdi. Endi keyingi saylovda yana bag'da nomzodini qo'ydik. Yana 3 tasi nomzodini qo'ydik. Tushunarli, bu ayollar nima uchun eski, demak, rais qaytsin deyishyapti? Endi eski raisni gapirsak, gapni to'g'risini ham gapiraverish kerak. Odamlarga hech kim yoqmaydi. Masalan, biz ham suv yo'q edi, suv olib kelganman. Juda qilgan ishlarim ko'p, endi xalq biladi uni. Lekin bo'shaganingizdan keyin bitta kamchiligingizni topib tort qilaverar ekan. U raisimizni ham bular bitta ikkita 10 tasi yaxshi degan bo'lsa, 80%, 70% odam ketib bordi, o'qildi, boshqa qildi, qilgan ishlarini, ba'zi bir ishlarini joyiga qo'yib qo'ysin, uni yo'qotgan, buni yo'qotgan degan gaplar bor. Lekin odilona aytganda yaxshi ishlayapti. Yurt biladi. Yurt ko'rib turibdi. Man bir narsa aytib o'taydi. Mana shu mavzu mana shu joygacha kelishining asosiy sababi Nafosat opaga eng katta zarba. Yonimizda o'tirgan rais qo'lingdan nima keladi? Agar xohlagan joyingga bor, nimalar qila olasan degan narsani isbotlash uchun hali meni qo'limdan shunaqa narsalar keladi, sen endi tomosha qilasan. Bu Nafosat opani bu murojaati bu joy bilan cheklanib qolmaydi. Hali har bitta telekanal, hali portal, hali juda ko'p joylarga chiqadi. Men iltimos qilaman. Ana shu ayollarga nisbatan, balki yoshlar katta qo'lingdan nima keladi degan yoki xohlagan joyingga bor degan jumlani erkaklar ishlatmasligini. Chunki ayollar hayotiy tajribam kichkinadir. Men bir narsani bildim. Ayollar bilan mantiqiy fikrlashish erkak kishi uchun eng katta fojia. Ular bilan hech qachon teng kelib bo'lmaydi. Men bir fikrimni bildirmoqchiman Amirxon, nafaqat erkaklar, umuman rahbar odamman. Oldiga xalq murojaat bilan chiqdimi? Kattami murojaat, kichkinami murojaat, qayerga borsang bor degan narsa bu noto'g'ri narsa. Doimo gaplashish kerak. Har bitta rahbar o'sha murojaatchi bilan gaplashib, shuni qabul qilib, shunga yordam berish kerak. Sizni xatoyingiz shunda. Men to'g'risi men hozir eshitib turib mahalla kengash deputat sifatida fikrimni bildirmoqchi edim. Men ham mahalla bilan ishlayman. Sizni oldingizga olmoqchi edim mahalla raisi. Chunki hammani shuncha odam ko'ngli nob bo'lmaydi. Men ham ishlayman, lekin bitta ikkita meni ham yomon ko'radigan bor. Bilasiz nimaga? O'shalarning iltimosini qilmaganman-da, lekin men ularga bor qaqqa borsang bor. Bor qo'lingdan deb javob qaytarmaganman. Xo'p, harakat qilamiz, yordam qilamiz. Sizni xatoyingiz bitta shunda, agar shu gapni gapirgan bo'lsangiz. To'g'ri, endi-de yana masalani boshqa tomoni bor-da. Hozir bu yerda ikkita tomon bor. Bitta tomon va ikkinchi tomon va ikkinchi tomoni ham o'zining mas'uliyati va javobgarligi bo'lishi kerak-da. Faqat masalan menga qilib bersin, ular mas'ul, menga qilib berishga mas'ul degan ruhda yashaydigan bo'lsak, biz hech qachon qaysidir pog'onaga yeta olmaymiz. Bu degani qo'pol ma'noda boqimandalik degani. Xo'p, mana sizga hamma narsa qilib beribdimi? Siz ham nima bularga qilib bermang mayli. Lekin mana shu
yaratilgan qanaqadir sharoit bo'lsa ham, bir qarich sharoit bo'lsa ham, qanchadir sharoit bo'lsa ham, u yog'ini olib ketishga siz o'zingiz ham mas'ul bo'lishingiz kerak. Va ana shu mas'uliyatni qachon biz o'zimizga olamiz, o'zimiz his qilamiz, o'shanda o'zimiz rivojlanamiz. Ana o'shanda o'zimiz yuksalamiz. Kimgadir biz o'ligimizni ortib olsak, biz xuddi shu davomda ketaveramiz. Raisning gaplari bo'lsa, men ayol kishi bilan ayolchasiga, erkaklar bilan yo'q, to'xtang. Gaplari bo'lsa turmush o'rtog'imga emas, meni o'zimga gapirishsin. Ayoling aytga boramiz, qo'lidan kelganini qilsin. Men prosta aytmoqchi bo'layotganim, mana shu gapirishingiz bor, mana erkak kishini hurmat qilmayapsiz, o'zingizdan kattani hurmat qilmayapsiz. To'xtamasdan gapiryapsiz. Shunaqa gapirsangiz, lubo odam qayerga borsang bor deb aytadi. Hozir siz tuhmat ham qilib tashlayapsiz. Sizni shunchaki alamingiz bo'lgan mana shu yerga kelish alami, alamzadalik bo'lgan, siz uni chiqara oldingiz. Bo'ldi. Bundan buyog'iga qaysidir masalalarda agarda kerak bo'lsa, vakolatlar doirasida bo'lsa, maslahatlashish kerak bo'lsa, bajonidil maslahatlashsalar kerak, to'g'rimi? Xo'p, bu yerda psixologlarimiz ham bor. Hozir men sizni chetdan kuzatib turibman. Alamzadalik to'lib ketgan ichingizga, siz ham erkaklik va ayollikni bo'yningizga olganingiz uchun endi hozir siz bilan gaplashsa o'zi olam muammolaringizni aytib berasiz. Lekin menimcha rais sizdan shunchalik joyini beribdi, xonasini beribdi. Keyingi vaziyat qiyin bo'lgani uchun bularga to'xtang, bularga ham oson tutmang. Chunki raislar dunyoni oyligini olishmaydi. Bilasizmi, bular kechqurun majlislarga borishadi, bular selektorda yurishadi. Bularning ham ishi oson emas. Hozir hamma bir tomon, endi bu tomonga aytilmayapti-da gap. Oson emas. Va agar bu kishi ham уже menimcha yetadi, to'ydim ham deb turibdilar shekilli. Vaziyatda sizdaqa ayollarni muammosidan siz menimcha murosa qilishingiz kerak. Eski rais bilan baribir manfaatingiz borligi ko'rinib turibdi. Baribir bor. Siz yaxshi chiqishgansizda, bu kishiga ham yaxshi gapiring-da. Menimcha bu kishi sizni qabul qiladi. Katta rahmat. Keyingi demak murojaatchini muammosini hal qilishga amaliy ko'mak berasizmi? Yo'q, mana uy-joy masalasiga keladigan bo'lsak, raisning vakolatlari bor-ku. Qanday menda vakolatlar bor, uy-joy bergani? Men vakolat, o'zimni vakolat doiramda ish qilaman. Uy-joy bering demayapman. Rais oldindan uzri, uy-joy bering demayapman. O'sha Toshkentga kelgan paytimda o'sha o'tirgan uyingni kadastr qildirib beramiz deb chaqirib oldilar, kadastr qildirib bermadilar. Qachonki biz portalga yoki Farg'onaga yoki Toshkentga chiqib murojaat qilsak, o'shandan keyin ishlaysizlar. Nimaga oldindan, undan keyin yurakdan ishlamaysizlar? Kadastri ham bularni zimmasida emas, uni qilib berish. Bu qizimiz o'zi kelin bo'lib tushgan bitta qishloqqa. O'sha yerda ba'da qaynasini ulushini o'sha katta qaynasi bergan biladi. Uni kazlar sirpadasir bola kun deb gapirganingiz bilan u hujjatlarni qilish uchun o'sha xola rozi bo'lish kerak. Sizda eringiz ham o joyda uyini yashab turgan xonadonni bir qismini qizi uchun o'sha onasi bergan. Vaqt kelin bo'ladi. Tushunarli. Oilaviy kelib bu masalada fikrlarni aytishsa, demak yordam berish mumkin. Yordam beramiz. Agarda bitta dona kelin kelib, mana shu uyni bo'lish haqida gapirsa, albatta siz unga aralashmaysiz. Joyini berganlarga o'zi ajratib bergan. Tushunarli. Katta rahmat. Huquqshunosni eshitamiz, undan keyin G'ulomiddin domla sizni. Amirxon, bir qiziq holat bo'ldi. Psixologik fikrlarga men qo'shilaman. Haqiqatan ham bir tomonlama tashlayapmiz-da, oqsoqolga. Ustan aka, mahallangizda temir daftarga nechta ayol kiritilgan? Ayoli kam ta'minlangan ayollar sifatida hozir 54 ta ro'yxatda turadi. 54 ta ro'yxatingiz bor. 54 ta. Bular bormi ichida yo'qmi? 54 ta ayollar kam ta'minlangan bor. Borib ko'rishlari, tekshirishlari mumkin. Endi mahallangiz hududida qancha bo'sh turgan bino inshoot bor? Taxminan. Sizga mahallaga, hokimlik balansiga tegishli bo'sh turgan joy bormi o'zi? Mahalla binosida bo'sh turgan joy yo'q desam ham bo'ladi, lekin misol uchun hozir o'sha binolarda yo'q. Qonun doirasida so'raydigan bo'lsangiz, mahallani balansda turgan binolar bor, foydalanilyapti, lekin o'shani hujjatini ko'targanda ertadan keyin albatta ular o'sha tenderga chiqaradi, sotuvga chiqarganda o'shanga huquqiga ega bo'ladi. Ular solig'ini to'lab hozir foydalanyapti, lekin aslini olib ko'tarsangiz kamchilik shunday joylar bor. Va xuddi shu narsani ko'tarmoqchi edim, mana bular ham tadbirkor ekan. O'zi kechirasiz, sizdan boshqa yana 54 ta odam mahallani bo'yinda turgan bo'lsa, bitta taklif bor-da. Taklif shunaqaki, o'sha bitta joyda deylik, qaysidir joyda. Endi qaysidir mana boqimandalik haqiqatan bo'lib turibdi holatingizda.
xafa bo'lmaylik gapim. Chunki maqsadingiz, hurmatli ekspertlar, men bu hujjatlarga e'tibor berdim. Bular ham ko'rib chiqdilar. 2 yilga hozir berilyapti-da bularga uy joy. Ko'zimni ochgancha mana 1 yil o'tdi, yana 1 yil o'tib ketib qolmaydi. Bular o'sha harakatida. Qaysidir ma'noda o'zlariga tadbirkorlik subyekt sifatida o'zlari biron bir bino inshotni olib keyinchalik yurishi umumiy uzoq muddatga. Deylik bir tender asosida bir narsani qilib, kreditga o'sha joyda o'zini qo'yib, mahallaning yordami bilan o'zlarini yog'iga o'zlari qovurilib yurishlari qo'yib bersa bo'lmasmikan? Bo'sh joy bo'lsa, agar bo'sh tenderga qo'yilsa, tenderda sotib olsa, marhamat, пожалуйста. Xo'p, bitta bino inshoatni tender orqali bular yutib olsa, mahalla yordami bilan boshlang'ichini to'lab beriladi yoki kredit o'sha binoni o'zini kreditga qo'yib turib, kredit olib chiqib, o'zlari balansiga o'tkazib turib, yutib olgandan keyin ishlasalar bo'ladi-ku. Bular shundan qochyaptilar. Nimaga? Buni ko'pchiligimiz o'ta tushunib turibmiz. Hozir faoliyatni mana boya qayta-qayta 2 ta 3 ta holatda aytildi. Tadbirkorlik yurishib ketmadi. Balkim o'sha joydadir muammo, balkim qishloqchilikdadir, kichkina hudud bo'lgani uchundir, sotib oladi talab kamligidadir. Nimadir sabab bo'lyaptiki, o'sha yerda tadbirkorlikni rivojlantirishga imkoniyat yo'q. Lekin imkoniyat yo'qligidan kelib chiqqan mahallani bo'yniga osilib olish ham to'g'ri emas-da, qaysidir ma'noda. G'ulomdin domla, bugungi vaziyat bo'yicha 2 og'iz fikringiz, marhamat. Bismillahirrohmanirrohim. Allohga hamd, janobimizga salovatlar. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Rais degani arablar boshi rais deydi. Rais degani boshi degani. Siz mahallaning otasizda boshisiz. Va har bir o'sha joyda yashab turgan insonlardan siz mas'ulsiz. Kullukum ro va kullukum mas'ul an ra'iyatihi. Siz o'sha mahallani demak hammasidan, katta kichigidan, yaxshi yomonidan siz demak xabardor bo'lishingiz kerak. Mabodo shunaqangi holatlar bo'lsa, uni avvalo har bir mahallani o'zini sharoiti bor. Va mahallada kam ta'minlanganlar, o'rtahollar va o'ziga to'qlar bo'ladi. Shunaqami? Shunaqa. Endi sizga murojaat qilib kelibdi. Hazrati Umar Odil radhiyallohu anhu ni odatlari bo'lar ekan, kechqurun mahallalarni aylanib yurar ekanlar. Bunda bir uyni oldidan o'tayotsalar, qiz bilan ona gaplashib turgan ekan. Shunaqa juda ahvolimiz og'ir deb. Hazrati Umar xalifa bo'ldi, holimizdan xabar olmay qo'ydi. Qiyomatda yoqasdan tutamiz deganga o'xshagan gap gapirganlarda Hazrati Umar borib, yelkalariga bir qopi oziq ovqat, bir qo'llarida yog', xum, orqalariga o'tin ortib, tishlarida taom tishlab olib kelgan ekanlar. Bunda xizmatkorlar aytishgan ekanki, biz ham ko'tarishib boramiz. Nima yordam qilaylik deganda bir gap aytgan ekanlar-da. Qiyomatda Alloh taolo mana bu insonlar haqida so'rasa, bu ayol haqida so'rasa, huzuri ilohda nima deb javob beraman? U dunyoda meni o'rnimga hech kim o'ta olmaydi deb o'zlari olib kelgan ekan. Bu hammaga ibrat. Rahmat katta. Mahalla raisi, oxirgi so'z sizga. Bundan keyin nasib qilsa vaziyat har doim yaxshi bo'lishiga umid qilsak bo'ladimi? Bundan buyon agar men tomondan o'tgan bo'lsa bulardan uzr so'rayman. Yana bitta tomonidan shundan bilsa bo'ladiki, men ikkinchi marta saylov olayotgan paytda ham men 80% ovoz olyapman. 80%. Shuni o'zi menga yetarli. Demak, odamlar menga yaxshi baho beradi ikkinchi marta saylanayotganda. Rahmat, sizni faoliyatingizga hech qanday bizni qandaydir e'tirozimiz yo'q. Yuzingiz yorug' bo'lgani uchun, ishingiz chiroyli va toza bo'lgani uchun mana shu yergacha keldingiz. Agarda qandaydir nuqson, muammo bo'lganda studiyaga kelmagan bo'lardingiz. Bu aniq. Va mana shu yerda ham demak, vaziyatga chiroyli baho berganingiz, uzr so'raganingiz uchun mendan o'tdi deb bu uchun sizga katta tashakkurlarimiz. Uzrni nafaqat mahalla raisi, balki ayollarimiz ham so'rashlari kerak. Marhamat qilib. Raisdan uzr so'rayman. Otamdan ham katta odam. Men shu kecha kelishimga majbur bo'ldim-ku, lekin afsusdaman. Endi bundan bag'a xudo xolasa yaxshi bo'lib ketadi degan umiddaman, lekin uzrimni so'rab qolaman. Ayolimizga ham ko'p qo'limdan kelganicha, bu yoqda o'zi biladi. Qo'limdan kelganicha yordam bergan, vakolatni doirasida albatta. Men ham shu raisdan endi uzr so'ragan holda vijdonan ishlashlarini, har bir oldiga chiqqan insonlarni o'z oilasidek, o'z farzandi, qizidek yo o'g'lidek ko'rishlarini, har doim to'g'ri qaror qabul qilib, muhokamalarda shu ko'chagacha olib chiqmasdan qishloqda o'zida yechishlarini xohlayman. Maqsadimiz ikki kishi o'rtasidagi nizoga islohlik kiritish. Bugun
natijaga erishdik deb o'ylaymiz. Har qaysi muammo qisqa vaqt ichida hal bo'ladi, faqatgina ana shu vaqt oralig'ida insoniyligimizni yo'qotmasligimiz kerak. Biz hali yana ko'rishamiz. O'zingizni ehtiyot qiling. Rahmat.